Chiqib 70-75 deb baqiradi. Hozir qo'shni davlatlarga sizlar sharmanda qilyapsizlar bizni. Bizda O'zbekiston tanityapmiz. Bizga нахуй kerak emas sizlarni. Bilan Qozog'istonga yo bo'lmasa Qirg'izistonga borib bayroq ko'targan. Bizni Qozog'iston, Qirg'iziston tanimay qo'ydilar. Abdulla Tangriyev, Bahodir Jalolov, Eldor Shomurodov. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Bu narsani gapirmasam bo'lmaydi, chunki men Surxondaryodanman, shuning uchun gapiryapman. Hozir bir ikkitasi chiqib 70-75 deb baqiradi. Sizlar baqirmanglar 75 70 75 deb. Sizlar bu kundan ko'ra o'lganlaring yaxshida. Nimaga deganda, chunki sizlar qanday bayroq ko'tarayotganlarini o'zlaring bilasizlarmi? Hozir qo'shni davlatlarga sizlar sharmanda qilyapsizlar bizni. Mana Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston, Rossiya, ana shularga biz sharmanda qilyapsizlar. Sizlar bayroq ko'tarib bizni O'zbekiston tanityapmiz. Bizga нахуй kerak emas sizlarni. Bilan Qozog'istonga yo bo'lmasa Qirg'izistonga borib bayroq ko'targan. Bizni Qozog'iston, Qirg'iziston tanimay qo'yibdimi? Yo bilmay qo'yibdimi? Sen bor bilan Yevropaga ko'tar, shunday zo'r bo'lsang. Yo bor sen bilan boshqa davlatlarga borib ko'tar, O'zbekiston tanitadigan niyating bo'lsa. Bilan Qozog'istonga chiqib olib bilan sirklar ko'rsatganda bilan O'zbekistonni orini pastga tushirasan, bilan o'zi hammasi bizdan kuladi-da, bilan shunday tentaklar bor o'sha ana O'zbekistonda deb. Bo'ldi, yig'ishtir bilan Surxondaryo o'zbek общий O'zbekistonda bilan qanday боец lar borda? Mayli 70 75 deb baqirasan. Bilan Surxondaryoda qanday anavlar bor? Sportsmenlar bor. Abdulla Tangriyev, Bahodir Jalolov, Eldor Shomurodov sanasa ko'p. Ana shular biron marta ko'rganmisan? Chiqib olib, ha 70 75 deb baqirganini. Yo bo'lmasa, ha deb biron narsa deb baqirganini. O'zbekiston bayrog'ini ko'taradi, hamma o'zi чувствовать qiladi. Senga o'xshaganlar bilan yerga tiqasan, sharmanda qilasan hammang. Bilan hamma mayli sen aytasanki, men shuni orqasidan non topayapman deysan, shuni orqasidan oilam bor. Xo'p, mayli, oilang boqayapsan. A shuni orqasidan non topayotgan ekansan, sen aytmaysanmi, shu o'zing ustingda ishlamaysanmi, тренировка qilmaysanmi? Yo bo'lmasa sen qancha sharmanda qilsa shuncha ko'tarilyapsan, bilan yana shuncha yerga tiqayapsan bizni boshqa davlatlar oldida. A biz ham urushganmiz vaqtida, biz ham bir narsa deyotganmiz, chiqib bayroq ko'targan, biz ham butun СНГ his qilgan men urushganimda, Rossiyada urushganimda. Bilan hamma joyda o'tirgan payti nima deydi? Yana bormi o'zbek yo birontasi bormi degan payt men chiqib bilan joyida bilan наказать qilganman. Qani shundaylar? Yo'q. Biz bilan Abdulla Tangriyevni ko'rib, Bahodir Jalolovni ko'rib, biz ulardan o'rnak olganmiz-da. Qanday chiqyapti, nima gap gapiryapti, sendan o'rnak oladiganmisizlar? Bilan qo'ri sharmanda qilasan. Yig'ishtir нахуй, sport bilan nuqta qo'y. Bo'lmasa o'zim borib nuqta qo'yaman, tushundingmi?